1000 kvadrat chuvalchangga aksiya e'lon qildik. Xuddi mana shu holatda tuxum qo'yib ishlab turgan joydan chuvalchanglarni olib beramiz. Yana 5 kvadrat chuvalchang bepul qo'shib beramiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Biyagumiz va chuvalchang biznesida katta yangilik. Bunaqasi hali bo'lmagan. Shu biznesga qiziqqanlar uchun 1000 kvadrat chuvalchangga aksiya e'lon qildik. 1000 kvadrat chuvalchangga aksiya e'lon qildik. 1 kvadrat chuvalchang narxi 1 million so'm edi. Endi siz aksiya davomida bizdan 5 kvadrat chuvalchang sotib olsangiz, bonus sifatida yana 5 kvadrat chuvalchang bepul qo'shib beramiz. Yana 5 kvadrat chuvalchang bepul qo'shib beramiz. Azizlar, bizda dehqonchilik cheklanmagan miqdorda chuvalchang va cheklanmagan miqdorda biyagumus olishingiz mumkin. Chuvalchanglarimiz 100% Kaliforniya chuvalchangi ekanligiga kafolat beramiz. Mana azizlar, xuddi mana shu holatda tuxum qo'yib ishlab turgan joydan chuvalchanglarni olib beramiz. Chuvalchangimiz zichligi a'lo darajada. Istasangiz, o'zingiz kelib ko'rib, xohlagan joyingizdan solib olishingiz mumkin. 1 kvadrati banan korobkada 2ta hisoblanadi. Plastmas yashikda esa 8ta hisoblanadi. 5 kvadrat olgan insonga yana 5 kvadrat bepul bonus qo'shib beramiz. Marhamat, zichligini ko'rishingiz mumkin. Mana azizlar, chuvalchangimiz zichligini ko'rishingiz mumkin. Juda ajoyib zich holatda. To'kib ham ko'rsatishim mumkin. Mana azizlar, zichligini yana bir bor ko'rishingiz mumkin. Juda ajoyib holatda. Azizlar, bizda dehqonchilik. Kimki mana shu biznesga qiziqib boshlamoqchi bo'lib turgan bo'lsa, telefon qilib aloqaga chiqing. Boramiz, ko'rsatamiz va o'rgatamiz. O'z tajribalarimizdan kelib chiqib, barcha kerakli ma'lumotlarni beramiz. Shoshiling, aksiya davomiyligi cheklangan. Bunaqa imkoniyat har doim ham bo'lavermaydi.